Kindik qonim to'kilgan yurtimga shoshib kelib, bayram bahonasida ming otliq elim kezib, siylay rahimlarim ziyorat istagida yo'qladim har birini uyma-uy yayov yurib. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi sentrimiz yo'llari? Avvalo bekatgacha poyezdda qarab turib, atrofni kuzataman o'zgarishlarni kutib. Afsuski, o'zgarish yo'q, topolmayin yangilik. Eldoshlar yashamoqda chang to'zon ichga yutib. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi vokzalimiz yo'llari? Yangilik ko'rinadi obod bo'lsa ko'chalar. Shuni kutib yashadi qarri necha nechalar. Kunduzi oppoq usting, qorong'udir kechalar. Hatto qushlar ham bezor, qochib ketgan sechalar. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi bozorimiz yo'llari? Eski hammom, eski tos, yo'llar ancha eskirgan. Birov tosh to'shatibdi, birov chaya to'ktirgan. Mehmonga borsang agar, uyaladi yer chizib. Yo'llarimiz eski-da, tuzalar vaqti kelib. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi atavimiz yo'llari? To'rt tomchi yomg'ir tushsa, darrov ko'lmak bo'ladi. Tadbirkorlarga maza, o'rdak boqsa bo'ladi. Lekin xalqda yurak bor, bir kun sabri to'ladi. Obod mahalla bilan sal aldasa bo'ladi. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi ovsharimiz yo'llari? 3000 yillik tarixga ega bo'lgan Xazarus. Bir kunlik yomg'irdan so'ng paydo bo'lar ko'l hovuz. Markazda yashasang-da, adikdan kechma hanuz. Chunki hali ishonch yo'q, yo'l tushmas bahori kuz. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Ichonqal'a yo'llari? Obod mahalla tomon yo'lga chiqdik peshinda. Ziyorat qilmoq istab may oyining 5-inda. Yo'llari bir qarich loy, 70ni ko'r dushingda. Holingga maymun yig'lab, so'kinasan ichingda. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Pichoqchining yo'llari? Tadbirkorlik ishila yurt kezmoqda xalqimiz. Ozoda ko'chalarni ko'rgach, shunga haqlimiz. Xazorisning neri kam? Bunga mas'ul barchamiz. Jim turish jonga tegdi, haqiqatga boshlangiz. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Jangatining yo'llari? Свет i bor, gazi bor, ozmoz bo'lsa ham bisyor. Temir daftardagilar yo'qlanmoqda har bozor. Yangi O'zbekistonning Xazorisi yo'lga zor, ammo yo'ldan darak yo'q, xalq ko'rmoqda ko'p ozor. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Atoliqning yo'llari? Markazga yaqin joylar beshta, to'rtta juvondir. Shu joyni tartibga sol, xalq ko'zini quvontir. Ko'pchilik qarg'ishi o'q, xalqning g'azabidan qo'rq. Yo'llarni asfalt qilsang, barcha sendan ko'ngli to'q. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi beshta, to'rtta yo'llari? Qibla tomon yo'l yurib, yo'l yursak ham mo'l yurib. Topolmasman tuzuk yo'l, alamim ichga yutib. O'g'ri bo'l, insofli bo'l, qani bizda tekis yo'l? Xulosang chiqar, do'stim, bo'lmasdan peshonang sho'l. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Muhamonning yo'llari? Hazorasp xalqidan duo olgan kam bo'lmas. Duomiz ijobatdir, ming oltindan kam bo'lmas. Nomim o'chmasin desang, yo'llarimiz obod qil. Obod yurtda mangu yasha. Kelajaging bunyod qil. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Shekopining yo'llari. Aytilmadi ko'p joylar, chunki safar qaridi. Boradigan ko'p joylar ro'yxatdan chiqarildi. Ot oriq, manzil uzoq, ko'chalar shilta botqoq, gap egasin topadi, xulosa qil, ey o'rtoq. Xalqimizning ko'p yillik orzulari, o'ylari qachon sona giradi Hazorisning yo'llari. Otabekdan xafa bo'lmang, sal achitib gapirdi. Chunki tarixiy yurtda bu holat uyaltirdi. Maqtaymiz mas'ullarni, agar o'zgarish qilsa, qilmasa o'zgartirish kerak o'zlarin shartda. Kuting, xalqim, obod kunlar kelar bir kun albatta. Labbay deya xizmat qilar halol rahbar bu yurtda.